o'zbekistondagi muxolifat liderlaridan biri ro'yxatga olinmagan ozod dehqonlar partiyasi lideri tarix fanlari nomzodi nigora hidoyatova o'zbekistonni tark etdi nigora hidoyatova keyingi vaqtlarda o'n besh marta toshkent shahar milliy xavfsizlik xizmati bo'limiga so'roqlarga chaqirilganini aytar ekan oxirgi o'n oltinchi martasida guvoh sifatida emas balki ayblanuvchi sifatida chaqirilganligini bildirdi Ozodlik bilan этого Nigora Hidoyatova quyidagilarni gapirib Да я покинула Узбекистан Пятница пятницу 13 июля, потому что мне угрожал арест уже. Две недели назад, где-то 18 июня, меня первый раз вызвали на допрос в городское управление СНБ, Ташкентское управление СНБ, следователю, полковнику Подхачаю. вот и я когда пришла на допрос в качестве свидетеля вы знаете следователь намекал мне намекал потому что там а, у меня была очень ставка с тремя людьми совершенно разными из которых двоих я знаю а одного вообще не знаю и вот этот второй а, третий человек уроженец Таджикистана а, он дал такие показания против меня о которых ну во-первых это бред сумасшедшего да что скажем свержение вооруженным путем o'zbekiston menga nisbatan mutlaqo har xil bo'lgan uchta odam guvohlik berishdi ulardan ikkitasini tanisam uchinchisini umuman ko'rmaganman va tanimayman uchinchi odam tojikiston fuqarosi ekan o'sha tojikiston fuqarosining guvohlik berishicha ba misoli men o'zbekistonda konstitutsion tizimni qurolli yo'l bilan ag'darish niyatida ekanman bu iddao esidan oqqan odamning aljirashiga o'xshar edi men bu shaxsni kimligini inson huquqlari faollari orqali tojikiston huquq tartibot organlaridan so'rashtirib ko'rdim bilsak bu odam bir necha marta narkotik moddalar savdosi bilan shug'ullangani uchun qamalgan ekan tojikiston tomonining aytishicha bu odam o'zbekiston agentturasiga taalluqli odam ekan milliy xavfsizlik xizmati tergovchisi meni o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz ellik to'qqizinchi va ikki yuz qirq to'rtinchi moddalari bilan aybladi bu noqonuniy tashkilotlar tuzish va ularning faoliyatida ishtirok etish kabi ayblovlar bo'lib bu juda og'ir ayblovlar hisoblanadi bu kabi ayblovlar bilan qamalganlar amnistiyaga tushmaydi shuningdek o'sha tojikiston shaxsi tergov jarayonlarida guvohlik berib aytdiki u o'n to'rtinchi iyun kuni bamisoli meni istanbulning sharqiy qismida joylashgan muhammad solihning uyida ko'rgan emish u shaxsning aytishicha va misoli biz muhammad solihning uyidagi yig'ilishda o'zbekistondagi konstitutsion tizimni qurolli yo'l bilan yiqitmoqchi bo'lgan emishmiz aytilganlardan xulosa qilishim mumkinki o'zbekiston hukumati xalq noroziliklaridan ijtimoiy noroziliklardan juda qo'rqmoqda lekin bu hammasi emas tojikistonlik men tanimaydigan shaxsning menga qarshi guvohlik berishida aytdiki ba misoli mening missiyam bu amerikalik nodavlat notijorat tashkilotlarning faoliyatini muvofiqlashtirish bo'lgan emish ba misoli o'sha yig'ilishda şey men o'rnimdan turgan emishmanda amerikaning milliy demokratik institutdan pul olamiz degan emishman endi o'zingiz o'ylang asli tojikistonning so'g'd viloyatilik ko'rinishidan retsedivist bo'lgan bu savdogar odam qayerdan amerikaning milliy demokratik institutini biladi qayerdan bu kabi xalqaro tashkilotlarni taniydi men shu narsani tushundimki qamoq ichida qola turib o'zimni aybsizligimni umuman isbotlay olmayman va shu sabab o'zbekistonni tark etishga majbur bo'ldim